O'zab tinchmisan? Yaxshimisan? Qayerdasan, kishi? Zo'rsan. Uydamisan? Ha, uyda edim bugun, ish xotinim uyda. Nima xizmat? Iltimos bor. Iltimos bor. Ayt. Pul kerak bo'lib qoldi, Nima kishi. Pul kerak edi. Kerak. Bo'ldi, do'stim. Hech kim o'zi. Tashlab bera olasanmi kattamga? Og'ayni. San aynasan, do'stim. Qancha kerak? Zarur bo'lib qoldi. 3 million. Bo'ldi. Bo'lsa bo'lsa. Rahmat, kishi. Qaytaman. Bo'pti. Xabarlashamiz. Shu paytga endi kim telefon qilyapti? Og'ayni, yaxshimisan? Tuzukmisan? Og'ayni, срочно menga pul kerak, og'ayni, mashinam bo'lib qoldi. Moshinami bu? To'g'risi. Menga O'zing tinchmisan? ilojisi bormi, og'ayni? Qayerdasan sen? Man Chilonzordaman. Kela olasanmi? Bo'ldi, hozir o'taman. Bo'l. Og'ayni, tinchmisan? Yaxshimisan? Ha, og'ayni. Uydagilaring tinchmi? Ha, Nima gap? uydagilaring tinchmi? Qayerdasan? Nima gap? Ne, ishga chiqmayapsan? Uydaman, kishi. Ha, shunaqa degin. Shu o'tirma. Senga bir iltimos bilan qotdim. Nima gap? Nima bo'ldi o'zi? Ne, uydasan, kishi? Shu, kishi. Tinchmi o'zi? Nima bo'lyapti senda? Oldindagi ish bo'lmagani uchun uyda o'tirman, kishi. Ha, tushunarli. Og'ayni, zarur pul kerak. O'tirsanmi? Nima bo'ldi? Kreditim Tinchlikmi? jonimga tegdi. Kreditim O'shanga senga yoshing telefon qilgan joyim. Mani, og'ani, oldindagi pulim yo'q. Yo'q degan. Endi, og'ani, ko'chada qarzim yo'q. Og'ayni, sendan boshqa so'ygan odam bu yoqda. Unchalik zarur bo'lsa. Shani hisobiga. Ke, akasi, mana noutbukim o'ynab o'tirgan, mana shuni beraman, sotib qarzingni yopa qol, kishi. Sepuchkam ham bor ozgina, o'sha sepuchkamni ham berib yuborib qolaman, kishi, qarzlaringdan qutulib ola qol. Bo'ldi, noto'g'ri tushunmasin, og'ayni. Bo'ldi. Qaytaraman. Kel, uydaman. Bo'ldi, kishi, hozir o'taman. Boshlam qotib qoldi, og'im. Qo'lqatdan topish o'ylab. Ana, og'aynamga telefon qilib qo'ychi, yo'q deyishmas. Alo. Og'ayni, Ha, tinchmisan? Muzaf, nima gap? Yaxshimisan? Tinchmisan? Resta qilmadimmi? Yo'q. Nima Shu qildi? iltimos bor. Nima iltimos? Shu Og'ayni? ozgina Tinchmi o'zi? pul kerak bo'lib qoldi. Ilojisi bormi? Yo'q, og'ayni, pul qayerdan? Mana hozir bayram oldi. Oila bilan ketishim kerak edi. Ketishim Og'ayni, kerak chetga. ekan. O'shanga bilet olib qo'ygan. Oilaviy. Yo'q, ortiqcha pulim yo'q. To'g'ri, Tushunarli. xafagarchilik bo'lmasin. Bo'ldi, Menga rahmat, noto'g'ri kishi. tushunma, kishi. Rahmat. To'g'ri tushunarsan. Hay, xabarlashamiz. Bunaqa xabarlashamiz. Xonasiga qaraychi. Alo. Ha, og'ayni. Nima gap, og'ayni? Tinchmi? Tinchmisan? Sog'lig'imizdan, uyga tinchmi? Og'ayni, bir iltimos bilan xotinim. Nima iltimos? Ozgina pul kerak O'zi bo'lib yo'q. qoldi. Og'ayni, bayram oldi, bilasan, Yo'q degan. kayfiyati joyida bo'lgan edim. O'sha berolmayman, to'g'ri tushun. Tushunasan o'zing. O'ylab Tushunarli. borishing kerak. Bo'ldi, man ish qotdim, xabarlashamiz. Bo'ldi, kishi, men seni tushundim, kishi. Bo'pti, hali.